Mamlakatimiz Turkiyaning Markaziy Osiyoda eng asosiy sheriklaridan biriga aylangani bejiz emas. O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi savdo-iqtisodiy munosabatlar rivojlanib boryapti. Bunda hamkorlik aloqalarining o'rni muhim. Iqtisodiy imkoniyatlarni kengaytirish uchun ikki mamlakatning salohiyati yetarli darajada. Bu gal o'zaro manfaatli aloqalarni o'rnatish istagida kelgan kompaniyalar, farmatsevtika mahsulotlari va dori qo'shimchalari, kosmetika va tozalash vositalari, uy hamdoshxona jihozlari umuman kimyo sanoatiga daxldor mahsulot larni taqdim etishdi. O'zbekiston Turkiya savdo uyi hamda Istanbul kimyo va kimyoviy mahsulotlar eksportchilari uyushmasi hamkorligida tashkil etilgan biznes muloqot o'zbekistonlik tadbirkorlar hamda Turkiyaning kimyo kompaniyalari vakillari uchun yangi loyihalarga yo'l ochdi. Kimyo sanoati Turkiyaning rivojlangan va yetakchi tarmoqlaridan. Bizning uyushmaga a'zo kompaniyalar esa ayni yo'nalishdagi eng yirik eksportyorlar hisoblanadi. O'zbekistonda tashkil etilgan ushbu muloqotga 22 ta ana shunday eksportchi kompaniyalarimiz kelgan. Bu yerda turli loyihalar va hamkorlik imkoniyatlarini muhokama qilishmoqda. Bevosita yetkazib beruvchilar bilan foydali shartnomalar tuzishyapti. Shuningdek, o'z biznesini turkiyalik sheriklar bilan rivojlantirish istagidagi tadbirkorlar o'z takliflarini ilgari surishmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Istanbul kimyo va kimyoviy mahsulotlar eksportchilari uyushmasi o'z safida 17 mingdan ortiq eksportyor kompaniyalarni birlashtirgan. Shundan 7 mingdan ziyodi butun dunyo bo'ylab eksportni yo'lga qo'ygan korxonalardir. Uyushma tomonidan joriy yilda salkam 18 milliard dollarlik mahsulot eksporti amalga oshirilgan. Biz O'zbekistonga Not Cosmetic brendi ostidagi kosmetika vositalarini olib kirish istagidamiz. Buning uchun bizga ishonchli distributorlar kerak. Bugungi uchrashuvlarda ayni masalada muzokaralar olib bordik. Brendimizga keladigan bo'lsak, u Parijning taniqli innovatorlari tomonidan ishlab chiqilgan. Korxonamiz esa Turkiyada joylashgan. Ayni paytda 80 ta davlatga eksportni amalga oshiryapmiz. Bugungi tadbirda mahsulotlarimizga qiziquvchilar ko'p bo'ldi. O'ylaymanki, mahsulotlarimizning sifati yurtingiz ayollariga manzur bo'ladi. Sero brendi ostida ishlab chiqariladigan parfyumeriya mahsulotlarimizni olib kirish istagida tashrif buyurdik. Muzokaralar davomida yurtingiz ishbilarmonlari tomonidan katta qiziqish bildirildi. Nafaqat distributorlar, balki qo'shma korxona ochish taklifini bildirgan tadbirkorlar ham bor. 25 yildan buyon faoliyat yuritayotgan bo'lsak, ayni paytda 55 ta davlatga eksport yo'lga qo'yilgan. O'ylaymanki, ushbu brend O'zbekiston bozoridan ham o'rin egallaydi. Mazkur uchrashuvga mehmonlar tomonidan jiddiy tayyorgarlik ko'rilgani ma'lum, boisi har bir korxona ishtirokchilariga plastik va polimer idishlardan tortib, farmatsevtika va dori vositalari, to'qimachilik sanoati uchun mo'ljallangan bo'yoqlar, kosmetika mahsulotlarini shu yerning o'zida tanishtirishdi. Bizning Flormer brendimiz Turkiya bozorida yetakchilardan sanaladi. Turkiya bozorining deyarli 30%ini bizning kosmetika mahsulotlarimiz tashkil etadi. Uchrashuvda ushbu mashhur brendimizni namoyish etyapmiz. Bizning kosmetika mahsulotlarimizni dunyoning 70 dan ziyod davlatlarda uchratasiz. Shu qatorda O'zbekiston bozorida ham o'rin egallash uchun yetkazib beruvchilar topish maqsadida keldik. Mahsulotlarimizni yurtingizning barcha do'konlarida ko'rish, muhimi xaridorlarga sifatli tarzda yetkazib berish uchun eksportchi korxonalar bilan hamkorlik o'rnatish juda muhim. Muloqotlar juda samarali kechdi va biz bu missiyani uddaladik deb o'ylayman. Yurtingizda bo'layotgan islohotlardan xabardormiz. O'zbekiston iqtisodiyotining o'sish tendensiyasini kuzatib boryapmiz. Ayniqsa mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlar bizni quvontiradi. So'nggi yillarda O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi savdo aylanmasi 2 barobarga oshdi. Masalan, 2021 yilda 3.4 milliard dollarga yetgan bo'lsa, joriy yilning 9 oyida o'zaro savdo aylanmasi ko'rsatkichi 2.4 milliard dollarni tashkil etdi. Avvalambor O'zbekiston-Turkiya savdo uyi hamda Istanbul kimyo va kimyoviy mahsulotlar eksportchilari uyushmasiga bunday manfaatli muloqot uchun minnatdorchilik bildiraman. Bizning kompaniyamiz qurilishda ishlatiladigan lak bo'yoq, ohak va ko'plab mahsulotlar uchun xomashyo ishlab chiqaradi. Qolaversa, ayni paytda metal galvanika, qishloq xo'jaligi yo'nalishlarida ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. O'zbekiston bozorida 15 yildan buyon faoliyat yuritamiz. Kimyo va xomashyo eksporti bo'yicha juda katta tajribaga egamiz. 3 yil avval Toshkent shahrida ofisimizni ochganmiz. Birgina O'zbekistonda amalga oshiriladigan yillik eksportimiz 5 million dollarni tashkil etadi. Qolaversa, mijozlarimizga bu yo'nalishda korxona ochishga yordam beramiz. Bugungi uchrashuvda yangi hamkorlar, aniqrog'i mijozlar topishga erishdik. Ko'plab takliflarni o'rtaga tashladik. Tez orada yangi sheriklar bilan ish boshlaymiz. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda yurtimizda Turkiya investitsiyalari ishtirokidagi 1618 ta korxona mavjud bo'lsa, shundan 482 tasi
100% Turkiya kapitali asosida faoliyat olib borayotgan xorij kompaniyalaridir. Kelgan mehmonlarning ichida biz uchun juda ham mashhur kompaniyalarni uchratdim. Biz o'zaro tanishdik. Ular O'zbekistondan hamkor izlab kelishgan ekan. Ular bizani tashkilot bilan qiziqishdi, hamkorlik taklif qilishdi va bizaga shu mahsulotlarni taqdim etib, shu bo'yicha ishlashni gaplashib oldik. Menga yoqdi. Bu kungacha biz hali ishlamagan edik. Biz ko'proq Italiya kompaniyalari bilan, Fransiya kompaniyalari bilan, Janubiy Koreya va Xitoy, Rossiya kompaniyalari bilan ishlab kelgan edik. Bugungi kunda biz o'ylaymiz, Turkiya bilan ham ishlashni boshlasak bo'ladi. Tajriba almashish, tanishuvlar va manfaatli muloqotlar. Bu yangi g'oyalar ustida ishlashga ilhom beradi. Turkiya delegatsiyasi vakillari yurtimizda kimyo sanoati tarkibidagi ishlab chiqarish quvvatlari, mahsulot turlari hamda mamlakat eksport salohiyati, umuman kimyo sohasida so'nggi yillarda erishilgan yutuqlar, uning omillari to'g'risida to'liq ma'lumot olish imkoniyatiga ega bo'lishdi.